Relasyonda Kıtamızdan Kırgızistan, İran, İndonezya, Japonya, Koşlu Kazakistan, Kırgızistan, Tazikistan, Türkmenistan, Filipin gibi devletlerinin namdar pavanları iştirak etmektedir. Dear sport fans, competitors, Wrestling World Asia Baltic Wrestling Confederation, Uzbekistan Ministry of Youth Policy and Sports, Gizar Province Administration, Gizar Province Prosecutor's Office, Belt Wrestling of Uzbekistan, Federation and number of ministries and organizations of this prestigious boom held in competition. Kyrgyzstan, Tajikistan, Turkmenistan, like the Philippines, famous wrestlers of the countries are participating in this competition. Aziz dostlar, fırsattan faydalanıp barchangizga musobaqaga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazishda bizga yaqindan ko'makdosh bo'lganingizga cheksiz minnatdorchilik bildiraman. Dear friends, I would like to take this opportunity to express my immense gratitude to all of you who have closely supported us in the preparation and holding of the competition. Bugungi katta kurash musobaqasi ishtirokchilariga esa omad yor bo'lishini, ular ham buyuk polvonlarimiz kabi, ota bobolari kabi yengilmas bo'lishlarini tilagan holda bugungi turnirimizni ochiq deb e'lon qilaman. E'tiborlaringiz uchun rahmat. To the participants of today's big wrestling competition and good luck, they are also our great wrestlers. Like that they will not be believed like their fathers and grandfathers. Please declare today's tournament open. Thank you for your attention. Holatlar ro'y berib turadi. Mana hozirgina davlat madhiyasini birgalikda tingladik va ko'yindan bir so'z o'tdi. Mana shu yirik xalqaro musobaqalar, dunyo birinchiligi, olimpiada musobaqalarida aynan jizzaxlik sportchilar ham muvaffaqiyatli ishtirok etib kelyapti va ular bilan ham haqli ravishda faxrlansak arziydi. Bugungi o'tayotgan musobaqalar ham mana shunday yangi chempionlar nomini kashf qilsa ne ajab. Keling endi tabriklarda davom etamiz. Aynan mana shu daqiqalarda kechamiz markaziga tabrik so'zini aytish uchun Qozoq kurash assotsiatsiyasi bosh direktori Esnek Erlan akani lütfen taklif qilamiz. We are going to invite for the awarding award the general director of the Kazakh Kurash Association, Esnek Erlan. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli aziz Чемпионатның қонақтары мен спортшылары, бүгін Өзбекстан Республикасының Жизақ қаласында өзбек күресінен, қырғыз күресінен, қазақ күресінен Азия чемпионаты өтуде. Осындай тамаша жарысты жоғары деңгейде өтуіне атсалысып, барынша қолдау білдірген Өзбекстан Республикасы президенті Шавкат Мирзиёевке, Жизақ облысының әкіміне, Жизақ облысының прокурорына, Қазақстан Республикасының
Ассоциация, Қазақ күрес ассоциациясының атынан алғысымызды білдіреміз. Назарларыңызға рахмет. Алғысымыз. Shuningdek, Xitoyning qadimgi Tangshu qo'lyozmasida Farg'ona vodiysidagi to'ylar, sayrlar, kurash musobaqalari o'tmasligi yozilgan. Although the ancient Chinese Tangshu weddings first in the Farg'ona Valley in this manuscript, it's written that it will not pass without wrestling competitions. Currently, the world and continental wrestling championships international tournaments are organizing at this level. Hozirda kurash bo'yicha jahon va qit'a chempionatlari, xalqaro turnirlar yuksak saviyada tashkil etilmoqda. Bir necha yildan buyon kurash va belbog'li kurash bo'yicha xalqaro turnir yuqori saviyada viloyatimizda o'tkazilayotgani bunga yaqqol misol bo'lib oladi. Hozirgi kunda o'zbek kurashchilar orasida yetishib chiqqan jahon va Osiyo chempionlari Abdulla Tangriyev, Maxtumqo'li Mahmudov, Bahrom Avedov, Kamol Murodov, Isoq Ahmedov bir necha karra mutlaq vaznda jahon va Osiyo chempioni Muhsin Somiddinov, shular qatorida Jizzax viloyati farzandi 3 karra jahon chempioni, bir necha bor Angliya, Fransiya, Gretsiya davlatlarida bo'lib o'tgan Islom Karimov turnirida g'olibi Olimjon Ravshanov, jahon chempioni Saddam Ahmedov, Osiyo chempioni Sanjar Saidqulov, xalqaro turnirlar g'olibi Arabboy Mamasiddiqovlar bilan biz faxrlansak arziydi. A clear example of this is the fact that the international tournament on wrestling and belt wrestling has been held at a high level in our region for several years. Nowadays, among the Uzbek wrestlers, there are world and Asian champions Abdulla Tangriyev, Maxtumqo'li Mahmudov, Bahrom Avezov, Kamol Murodov, Isoq Ahmedov. Has been in England, France, Greece several times. A world champion Saddam Ahmedov, Asian champion Sanjar Saidqulov, winner of international tournaments Arabboy. We should be proud of our Siddiqov. Siz aziz yoshlar orasidan ham shu kabi chempion polvonlar yetishib chiqishiga umid qilamiz. Shuni alohida ta'kidlamoqchimanki, o'zbek kurashi atamalarining boshqa millat vakillari tomonidan chala, tambek, dakki, yonbosh, halol so'zlarning talaffuz qilinishi barchamizga g'urur va iftixor tuyg'usini bag'ishlaydi. We hope that star champions and wrestlers will emerge from our youth. I would like to emphasize that pronunciation of the terms Uzbek Russia by representatives of our nations as chala, tambek, dakki, yonbosh, halol gives us all a sense of pride. Hurmatli tadbir ishtirokchilari, aziz mehmonlar, 1998 yil 6 sentyabrda dunyoning 5 ta qit'asidagi 129 ta milliy federatsiyani birlashtirgan kurash xalqaro assotsiatsiya ta'sis etildi. On September 6, 1999, the International Wrestling Association was founded, uniting 129 national federations from 5 continents. 2017 sentyabrda bo'lib o'tgan Osiyo Olimpiya Kengashining 36 bosh assambleyasi tarixda ilk bor kurash sporti turi 2018 yilda Indoneziyada o'tgan 18 yozgi Osiyo o'yin O'zbekiston jismoniy tarbiya va sport universiteti rektori Boltayev Mahmudjon Rustam
College, Uzbekistan. The rector of the University of Physical Education and Sport, Uzbekistan, Multaboyev Makhmudjon Rustamovich, Uzbekistan. Osiyo Belbog'li Kurash Konfederatsiyasi Prezidenti Mominjon Murodov Uzbekistan. The President of Asian Bell Wrestling Confederation Murodov Mominjon Mannopovich Uzbekistan. O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi boshqarma boshlig'i Karimov Sardorbek Ravshanbekovich, O'zbekiston. The head of the department of the General Secretary's office of the Republic of Uzbekistan, Karimov Sardorbek Ravshanbekovich, O'zbekiston. Demek ki barça mükafatlananlarda alkışlap koyamız azlar. Samimi tilaklar ve acayip savaş. Konfederasyası Prezidenti Mominjon Murodovni taklif kılamız. Ular ham ushbu musobaqamizni tashkillashtirishda jonbozlik ko'rsatgan bir guruh yurtdoshlarimizga o'zlarining sovg'alarini topshirish niyatidalar. Mana mehmonimiz keldi. Olkışlayamız azlar. Ladies and gentlemen, applause for the President of the Asian Bell Wrestling Confederation. Murodov Mominjon Mannopovich. Demak, mukofot olgan barcha mehmonlarimizga yana bir bora minnatdorchilik bildiramiz va bundan keyin ham belbog'li sport kurashini rivojlantirishga o'zlarining ulkan hissalarini qo'shib keladi deya umid bildiramiz. Maminovni taklif qilamiz, Turkmaniston Respublikasi kurash federatsiyasi belbog'li kurash federatsiyasi raisi. Marhamat. Azlar olqishlaymiz. Bu sahada turgan yurtdoshlarimiz sportimizni haqiqiy fidoilari sanalishadi. Sportimizni dunyoga tanishga o'zlarining katta hissalarini qo'shib kelyapti. Ana ularning sa'y harakati bilan sportchilarimiz yirik xalqaro musobaqalar, belbog'li kurash bo'yicha Osiyo, Jahon chempionatida o'z so'zlarini aytyapti. Ular orasida jizzaxlik sportchilarning borligi ham bizni quvontiradi. Rahmat, e'tibor, e'tirof uchun. Rahmat yana bir bora. Ana endi davramiz markaziga o'zlarining sovg'alarini berishadi. Marhamat. The General Director of the Kazakh Kurash Association, Istek Erlan, Kazakhstan. Belbog'li kurash sport turini rivojiga qo'shgan munosib hissasi uchun Jizzax viloyat hokimi Salif Ergash Alibekovich mana bu mukofotga munosib ko'rildilar. Marhamat, olqishlaringiz bilan. General Ergash Alibekovich. Olqishlaymiz. Endi sahnamiz markaziga Jizzax viloyati prokurori
Ergaz Hacıyev, İslamcan Cesur işte. Ergaz Hacıyev, İslamcan Cesur abiç. Sahnamız merkezde Cizzak Vilayeti Prokurörünün orunbosarı Kudaybirdiyev Turgun Yusuf işini taklif kılamız. The Deputy Prosecutor of Cizzak Region Kudaybirdiyev Turgun Yusuf abiç. Merhaba. Osiyo Bebalı Kuraş Konfederasyası Prezidenti Mumunjon Murodovni taklif kılamız. The President of Asian Belt Wrestling Confederation Murodov Mumunjon Manapovich. Başınakon hazır davrağı taklif kıladığı insanım hakikaten hem Bebalı Sport Kuraşı'nın fudoylarından biri sanıladı ve aynen şu sportunun başıga öz umurdan bahşede etkili yaptı. Özbekistan Bebalı Kuraş Federasyası Reisi Dastin Roşarakan'ı aynı dakikada davramız markazına taklif kılamız. Ben soğuklu kuras sporturunun kudaylardan biri. The chairman of the federation, the studio of Ravşan, kuday... Kurulaşan kuraslar alamı teknik direktörü Sensak Anur, Türkiye'nin mehmanımız. Technical director of United Wrestling World, Sensak Anur, Türkiye. Edmir Abdullayev'ni taklif kılamız. Niderlandiya. And the chairman of the jury of the United Wrestling World, Edmir Abdullayev, Niderland. Bu imkoniyetten faydalanıp barça taqdirlangan yurtdoshlarimizni, yurtimizga mehmon bo'lib turgan xorijliklarni chin yurakdan tabriklaymiz, umid qilamiz bundan keyin ham ular belbog'li kurash sport turini rivojiga o'zlarining munosib hissalarini qo'shishadi. Va yana bir bora mehmondo'st Jizzax zaminiga xush kelibsiz azizlar deymiz. Ladies and gentlemen, you are again welcome to our Jizzax. Salomat bo'ling. Ana endi esa kechamizning eng kulgili nuqtasiga o'tamiz. Marhamat.